خب اگر حیض کلر زیاده بوب کتسه 6 کن مثلا تایال حیضه 9 کن بوب کت مثلا 10 کن بوب کت نما قلاده مادام که حیض خان دامه تیبت حیض دیگه چه خلو رد دیبت یا من 6 کن دوب توخته تو میده نماز وقو میده تا تازه بگینجه چونکه پیغمبر موسی سلام حیض گه معین مدت بگیرمه گلر چون دو داره دیگه 6 کن براد 9 کن براد مست Allah Teala ayette hayz hakkında yapıp durup sizden hayz hakkında sonra şahide ayetin o azar degen, vaktini etmegen. Demek eğer bunu vakti bugün de yeterli de o azar neç gün azar. Kaçan uşa kan türüptü mü ayar hayz halatı da devam eti uğradı ta taza bugün çekin taza bunu usulka namaz okuyun diye. Eğer ki gerek olsa ki ingi ayda kemrah kiseyem. Mesela bu ay 8 gün hayz buldu, ki ingi ay 5 gün hayz buldu. Avvalki ayam 3 gün hayz mezeken de değil miydi? Avvalgi 8 kunlik ishi qolaveradi. Xuddi shunday kiyim ko'paysa ham yana. O'rtada bir oy 5 kun bo'ldi-da, keyin kelasi oy yana 8 kun bo'ldi masalan. Hayz bu hammasi o'sha qon, illat qonga bog'langan. Hayz qonini o'zi hamma yaxshi biladi buni. Xo'p, endi odatidan oldinroq kelsa ham xuddi shunday. Hayzmi? Kayfiyati. Agar sarg'ish qizg'ish emas, qip-qizil o'sha hayz qonimi, hayz bo'laveradi ayol. Agarchi odatdan bir kun, 2 kun avval kelsa ham deyapman. Xullas xulosa shuki hayz qoni qachon kelsa hayz u. Bir kun ikki kun avval keladimi? Bir kun ikki kun kechikib ketadimi? Yoki hattoki bir oyda ikki marta kelsa ham. Qonmi? Hayz, tamom o'sha hayz hukmini olaveradi ya'ni. Xo'p, shuningdek operatsiyadan keyin keladigan qon hayz emas. Ya'ni masalan qanaqangi bo'lsin, o'sha operatsiya qilinsa ichki a'zolarga bir shikast yetib urilib turib turgandan qon kelishi mumkin. Xoq u jinsiy a'zo operatsiya qilinadimi yoki boshqami u hayz hisoblanmaydi. Keyin o'zi u qoni ham uni u hayz qonidek bo'lmaydi odatda unaqangi sababdan kelsa ya'ni. Buni tabiblar hal qilish kerak o'zi deyapti. Nima uchun qon kelyapti, qayerdan kelyapti, hayzmi, hayz emasmi? Shunga qarab uni o'lchashlik ham mumkin. Nafaqat tabiblar yuqorida aytganimizdek qonga qarab ham uni aniqlasa bo'ladi o'zi, sifatiga qarab ham. Xo'p, endi o'sha ayol kishining oy kunlaridan boshqa vaqtda chiqadigan qonlar hukmi. To'satdan qanaqadir qon kelib qolsa deyapti buni. Bu oy kunlaridan boshqa vaqtda keladigan qonlar hukmi shunaqaki, agar ayol odatini bilsa, o'sha odati zamonida namoz o'qimaydi deyapti buni. Agar undan keyin boshqa qonlar kelsa, bu tomirdan chiqayotgan qonlar bo'ladi. U hisoblanmaydi hayzga ya'ni. Xo'p, keyingi mavzu agar qon to'xtasa-da keyin yana qaytib kelsa. Bir kun masalan qurgandek bo'lib ko'rindi-da, o'zi hayz kuni 5 kun, 6 kun. Ikkinchi kunda qon to'xtadi masalan. Ko'pchilik shunda, hayzim tugadi, namoz o'qishim kerak deb o'ylaydi-da. O'rtada qon kelmay qolishligi ham u hayz hisoblanaveradi, shuni bilaylik. Masalan, odatda 5 kunmi kuni, bir kun kelib, keyin 4 kun kelmagan taqdirda ham oxiri keyin bir narsa keldi yana. O'sha 4 kun o'rtada g'usl qilishim kerak bo'lganmikan, deyilmaydi. Hayz u. Oxiri keldimi, tamom u hayz ya'ni. Odati bo'lsa shunaqa odatiga qarab amal qilaveradi deb mana. Shuning uchun o'sha tuhr alomatini ko'rmaguncha shoshilmaydi usul qilishga. Tuhr alomati nima deydik? Oq suyuqlik yoki jafof, ya'ni qurish. Hech narsa chiqmasligi.